ولایت اخبار تصمیم مشابه برای پایان دادن به زندگی از سوی یک فرمانده پیشین در ایران. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkilotining Afg'oniston kasalxonalariga tibbiy yordami. ضرب العجل ایران برای دانش آموزان افغان. Lochinda Turkiya, Ozarbayjon va Pokiston uch tomonlama yig'ini و خواست دهها نهاد فرهنگی و رسانه‌ای برای توقف اخراج مهاجران افغان از پاکستان va Amerika ovozi televizionining faoliyatlari to'xtatilishi. خوش آمدید. پس از اینکه محمد امیر توسلی خلبان پیشین ارتش افغانستان پس از دریافت برگه خروج در مشهد ایران به زندگی خود پایان داد، اکنون یک تن از فرماندهان ازبک تبار با تماس با صدای افغانستان از تصمیم مشابه پایان دادن به زندگیش خبر می‌دهد. برای جزئیات بیشتر این خبر خود فرمانده محب الله را از ایران با خود داریم. Ko'p xush bo'ldim, mana sadoyni eshitdim. Ko'pdan ko'p xush bo'ldim, mana bizlarda vaziyatimizni so'radingiz. Bizlarda vaziyatimiz ko'p xarobki, hatto bizlar borib ertanga yo oqshomga borib o'z hududga bir nonimizni olib kela olmaymiz. Ko'p qiyinchiliklar bor. Ko'p mardimni mana shunda tutadi, yebaradi. Mardimni yebaradiki shu Afg'onistonga qarab. Shu uchun bizlar ko'p zajr ko'rib yotibmiz akajon. Bu gaplar rost, bu gaplar shundoq haqiqat, bu gap shundoq bir odamga pishor keladi, beri qamlarimizni ko'ramiz. Qamlarimizga ixroj berib yotibdi, qamlarimizga birodar gul chiqqin deb yotibdi. Ketinglar Afg'onistonga deyapti. Afg'onistonga hech kim ketmaydi. Ketganlar ham ko'p, na bir pasport ola oladi, na bir ish bor Afg'onistonga. Shu uchun akajonim bexi mardim mushkulotga shu mushkulotlarni ko'rib shu tasminda oldiki, yo o'zingizni alab bersang, yo bir mana shu biron soxtimonni ustiga chiqib pastga tashlasak, mana bexi ana shu qiyinchilik uchun ko'p bizga zajr kelgan. Nima uchun millatimiz darbadar, hamma xalq bazar, millatimizni ko'ramiz, ko'p qiyinchiliklar o'tadi ekan. Rost mana shu hamdiyonlarim shohidi ol, shular borib kelimdan chopalab kelib bular qayerda bilib meni ushladi bexi. Ushlamasa men bavar qiling o'zimni tashlaydim. Bexi xudkushlikka barobar bo'lgan edim. Azizki shu millatim ko'p zajrga ko'rib yotibdi. Nima uchunki bizlarga tanib bir dardimizni birta so'ramaydi. Bizlar ham musulmon axi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bizlar musulmonlikka birodar, musulmonda avlodi bizlar, musulmonzoda bizlar. Shu uchun birodar bir tanish Afg'onistonga qarab yurib kashallamaydi. Undan ko'ra shu ki tashlaydi sho'rdan bizlar murdavuz ketsin sho'rdan degan planlayapmiz akajon. Bishor mana shuki bizlar mana 20 yillab buni davlat peshin Afg'onistonga bizlar zahmat qildik, xizmat qildik. Mana shu musulmonlikka, mana shu birodargul dini islomni payravonligini qildingizlar. Shu uchun birodargul mana bizlarni chiqqin dedi, mana shu chiqdi, mana keldi birodargul berganda tani fazina bergan Eron Emiratda ana shu mushkulimiz shuki bizda hech yo'l qolgani yo'q. O'ra borsak bu yerdan bizlarni dushman bizlarni o'ldiradi. Undan ko'ra shu yerga o'zimizni o'ldirganimiz yaxshi deb mana shu qilollar bizlarni kallalarimizga keladi. Nima uchun qamlarimizni ko'ramiz, inoqam ko'p zajr, ko'p shunday qattiqlar o'zida bizlarni ustimizga o'tadi. Ko'p qiyinchiliklar keldi. Hamma rafiqlarimizdan, qo'mondon sohiblardan va qahramon sarbozlar ketgan, o'shaga borib zajr ko'rgan, bu hattoki birodar o'lgan mana shu Ojidil qo'mondon bizlarni bir yaxshi hamsangar qo'mondonimiz edi. Mana bechora Erondan ketdi, o'lga bordi, o'ldirdi. Bitta so'ramadi, hech kim bizlarni dardimizni so'ramadi. Erta bizlar ham borsak o'shalardan diyonedik, bizlardan o'ldirsa bitta so'ramaydi. Hani shu uchun bizlar shu planlarni olib o'tiribmiz akamjonim. Xalqaro sog'liqni saqlash tashkilotining aytishicha, Afg'onistonda kasallikni aniqlash xizmatlarini yaxshilanishi va laboratoriyalar zarfiyatini oshirishi uchun ushbu mamlakat kasalxonalariga 92 qalam laboratoriya jihozlarini yordam bergan. Mazkur tashkilot o'z X sayfasida yozishicha, ushbu jihozlar Sog'liqni saqlash markazi laboratoriya va Afg'onistonning 34 viloyatida davolanish markazlariga tarqatilgan. Sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, mazkur jihozlar ayniqsa saratonni aniqlash, mikrobiologiya va biokimyoviy ozmoyishlar to'g'risida muhim ahamiyat
ahamiyatga egadir degan. Bu nihoyatning ko'paytirishicha laborator jihozlari tashxis prosesining davomini ta'minlash va unamli xizmatlarning to'xtatish oldini olish maqsadida mamlakatdagi kasalxonalarga yuborilgan. نادریار احمدی رئیس مرکز امور اتباع و مهاجران خارجی وزارت داخله ایران گفته است دانش آموزان مهاجر که سرپرست قانونی آنان یا سرپرستی قانونی آنان اجازه اقامت را ندارند تا 15 ماه سرطان سال روان فرصت دارند که پس از پایان امتحانات ایران را ترک کنند. با گزارش خبرگزاری ایرنا یار احمدی بیان کرده است که ادامه تحصیل برای این گروه در سال تحصیلی پیشرو ممکن نخواهد بود. گفتنی است که بخشی از دانش آموزان مهاجر در ایران را دختران تشکیل می‌دهند. دانش آموزانی که با بازگشت به افغانستان از درس و تحصیل محروم می‌شوند. این در حالی است که در حال حاضر روند بازگشت این مهاجرین همچنان جریان دارد. قابل ذکر است سرپرستی بخشی از خانواده‌های مهاجر تحت سرپرستی زنان میباشد که زندگی این مهاجران در صورت بازگشت و با توجه به محدودیت طالبان علیه زنان با چالش‌های جدی مواجه خواهد شد. Ozarbayjon davlat rahbari Imom Aliyev Lochinda Turkiya, Ozarbayjon va Pokiston tomonlama yig'ilishida bu mamlakatlarni hokimiyat va adolat homilari atagan. Aliyev bu so'zlarni chorshanba kuni ushbu mamlakatning Lochin shahrida Turkiya Cumhur boshlig'i Rajab Tayyip Erdo'g'on va Pokiston bosh vaziri Shahboz Sharif huzuri bilan o'tkazilgan tomonlama yig'ilishda bayon qilgan. Bu uch mamlakat rahbarlari o'tgan kun Ozarbayjon Jumhuriyati xalqaro Lochin maydoni havoyisining ochilish munosabati bilan o'tkazilgan yig'ilishda uchrashganlar. Xalqaro Lochin maydoni havoyisi Ozarbayjon Jumhuriyatining 3-maydoni havoyisi sanaladi. و اینکه دهها نهاد فرهنگی و رسانه‌ای در بیانیه تاکید کردند که خبرنگاران، هنرمندان، نویسندگان و زنان در صورت اخراج اجباری به افغانستان با تهدیدهای طالبان روبرو می‌شوند. این سازمان‌ها که عمدتاً نهادهای حمایت از خبرنگاران هستند از جامعه جهانی خواستند که به حمایت خود از مهاجران افغان در معرض خطر ادامه دهند. افزون بر این نهادهای یاد شده تاکید کردند که تعلیق صدور ویزای بشردوستانه توسط امریکا، آلمان، بریتانیا و برخی کشورهای دیگر پناهجویان افغان را با بی سرنوشتی یا با سرنوشت نامعلوم مواجه کرده است. گفتنی است که پاکستان در ادامه طرح اخراج مهاجران غیرقانونی حدود 30,000 افغان را تنها در ماه اپریل به افغانستان بازگردانده است. Yetkirmalarning ma'lumoti asosida Amerika ovozi televizioni 80 yil faoliyatdan so'ng butunlay to'xtatilishi mumkin. Amerika yetkirmalari tarafidan tarqatilgan guzarishlarga ko'ra, Amerika ovozi televizionining qolgan butun xodimlariga ushbu hafta yakuniga qadar ishdan bo'shatilish to'g'risida xat topshirishlarini ma'lum qilgan. Ushbu televizionda qolgan qarib 800 xodimning ishdan bo'shatilishi bilan Amerika ovozi 80 yil faoliyatdan keyin ko'p ehtimol bilan to'xtatiladi. Ayni holda bu televizorning qarib 600 xodimi ushbu oy avvallarida Turom idorasi tomonidan ishdan bo'shatilgan edilar. تشکر از توجهتان به اخبار این ساعت. خداوند نگهدار.